ushbu videoni xarkov viloyatining malaya rogan qishlog'ida yashovchi ayol suratga olgan u qizini rus askari olib ketib maktab binosi ichida jinsiy zo'rlagani haqida so'zlab berdi kechasi 12:30 larda olib ketgan edi shu bilan qizim ertalab soat larda qaytdi tuni bilan uxlaganim yo'q Aloqada bo'ldim qizimni o'ldirgan bo'lmasin deb juda qo'rqdim nima bo'lganini gapirib berdi askar qizimni ikkinchi qavatdagi sinfxonalardan biriga sudrab kirib kechasi zor bilan zo'rlabdi avval to'pponcha bilan qo'rqitib igna bilan bilagidan bangdori uribdi narkotik ta'sirida qizim hech nimani sezmay qo'ygach yonog'ini bo'ynini tilgan zo'rlagan hatto o'ldirmoqchi ham bo'lgan sochini pichoq bilan qirqib 40 tashlagan qizim bechora qattiq shokka tushgan hech nima deya olmaydi mazdumaning onasi so'zlab bergan bu voqeani human rights watch inson huquqlari tashkiloti o'z hisobotida qayd etgan hisobotda harkovlik qizdan tashqari mariupolda va chernigov viloyati qishloqlarida rus harbiylari tomonidan amalga oshirilgan yana uch jinsiy tajovuz faktlari ham tilga olingan ishg'ol etilgan herson shahrida yashovchi yelena bilan mana bu intervyuni esa frans press agentligi jurnalistlari tasvirga olishgan yelena ham rossiya harbiylari nomusiga tajovuz qilishganini aytadi yugurib uyga keldim ammo eshikni yopib olishga ulgurmadim ortimdan kirib kelishdi telefonimni olishga ham ulgurmadim hech gap so'z indamay e karavotga irg'itishdi işte. avtomat bilan tahdid qilib yechintirishdi işte. <laughs> <laughs> ertalabga yaqin ketishdi soat taxminan uch yoki to'rt edi bir birlari bilan ham deyarli gaplashishmadi meni haqoratlashdi ermak qilishdi xaxolning qizi banderachining qizi deb masxara qilishdi biri boshqasiga qarab endi navbat senga deb aytdi nihoyat bo'ldi endi borib soqchilarni almashtirish kerak deb chiqib ketishdi kiyev viloyati shahar va qishloqlari ozod etilganidan so'ng rossiya askarlarining ukrain ayollariga nisbatan jinsiy tajovuzlariga doir boshqa faktlar ham oshkor bo'la boshladi ushbu videoni ukraina harbiylari bogdanovka qishlog'ida tasvirga olishgan yonib bitgan uy berroqda erkak kishining jasadi yotibdi politsiya ma'lumotiga ko'ra rus askarlari erkakni o'ldirgandan so'ng uning xotinini zo'rlaganlar ayol zo'ravonlardan yashirinishga urinib bolasi bilan uyga qochib kirgan askarlar u yerdan ketganday bo'lishganu lekin kechqurun ikki nafari mast ahvolda uyga qaytib kelgan va ayolga uning uch yoshli o'g'liga tan jarohati yetkazish va hatto otasini otgandek otib tashlash bilan tahdid etib tabiiy va g'ayritabiiy usulda jinsiy zo'ravonlik qilishgan romanov bilan birga biz hali shaxsini aniqlamagan kimsa ham bo'lgan ikkovi ham rossiya federatsiyasi armiyasi askarlari bo'lgan shundan so'ng ular ayolni qoldirganicha chiqib ketishgan lekin afsuski yana uch marta u yerga qaytib kelib jinsiy zo'rlik aktlarini takrorlaganlar keyin ayol nihoyat ularning qo'lidan qutulib qochib ketishga muvaffaq bo'lgan ukraina oliy radasining inson huquqlari bo'yicha vakili lyudmilа denisovaga ko'ra kiyev viloyatida rus harbiylari nafaqat ayollar balki bolalarga nisbatan ham jinsiy zo'ravonlik qilganlar denisova yaqinda ijtimoiy tarmoqda yoyinlagan xabarda shunday deyiladi rus terrorchilari va jallodlari armiyasining shafqatsizligi chek çik chegara bo'lmaydi ular hatto bolalarni ham zo'rlaganlar o'n to'rt yoshli qiz besh bosqinchi erkak tomonidan jinsiy zo'rlangan hozir u homilador bu buchada bo'lgan o'n bir yashar o'g'il bola onasining ko'z o'ngida zo'rlangan onani ko'rib tursin deb kursiga bog'lab qo'yganlar bu ham buchada bo'lgan irpinda esa uch bosqinchi yigirma yoshli ayolning mumkin va mumkin bo'lmagan barcha a'zolariga aloqa qilib hayvonlarcha zo'rlagan rossiya hukumati o'z askarlari tomonidan ukrainada tinch aholiga nisbatan zo'ravonlik qilingani faktlarini rasman inkor etmoqda ishg'ol etilgan hududlarda yuz bergan zo'ravonlik holatlarini mazdumalar yordam so'rab murojaat qilgan ukrainalik psixologlar ham tasdiqlaydi vasilisa levchenko ismlarini ochiqlamaslik sharti bilan bir mijozi va uning voyaga yetmagan qizi boshidan kechirgan dahshatlarni so'zlab berdi ularnikiga qodirovchilar kirib qiziga tirg'ala boshlaganlar shunda ayol qizimga tegmanglar mayli meni olib ketinglar deb ularni ko'ndirishga uringan afsuski bunga 3 erkakdan bittasi rozi bo'lgan xolos afsuski deyishim to'g'rimi yo'qmi bilmayman umuman ular u yerga kirishganning o'zi taassufli holat ona bu gaplarni menga so'zlab bergan paytda qizi og'ir ahvolda kasalxonada yotgandi ayol shifokorga o'sha paytdayoq murojaat qilmagan sababi qizi cho'milib olsam ahvolim yengillashib qolar deb rozi bo'lmagan ekan vasilisaning so'zlariga ko'ra keyingi paytlarda unga va hamkasblariga nafaqat zo'ravonlik qurbonlari balki ish yuzasidan bu mazdumalarga duch kelayotgan kishilar volontyorlar va shifokorlar ham psixologik yordam so'rab murojaat qilishmoqda polshada ishlayotgan volontyorlardan bir qancha ko'ngilsiz hikoyalarni eshityapmiz ularning aytishicha jinsiy zo'rlanish natijasida homilador bo'lib qolgan ukrain ayollari polshada murakkab tanlov qarshisida qolishyapti chunki polshada abort qilish taqiqlangan ayollar esa homilani og'ir ruhiy jarohat oqibati deb bilib undan qutulishni istaydilar biz kasb taqozasiga ko'ra shunaqa ayollarga duch kelayotgan ko'plab shifokorlar o'rta bo'g'in tibbiyotchilar bilan ish olib boryapmiz bilasizmi ular bunaqa holatlar shunchalik ko'pki sanab sanog'iga yetolmaysiz deyishadi rossiya qo'shinlari bosib olgan hududlarda aynan qancha ayol va bola jinsiy zo'ravonlik qurboni bo'lgan bunisi noma'lum shu bois haqiqiy ko'lamni baholash hozircha imkonsiz qolaversa zo'ravonlik jabrdedalarning hammasi ham bu haqda birovga bildirishga jazm etolmaydi deydi ukraina bosh prokurori dastlabki ma'lumotlarga ko'ra jinsiy zo'ravonlik holatlari ko'p dahshatli darajada ko'p hududlar ozod etilgandan so'ng har bir holat tergov qilinadi zo'rlik qurbonlari avval shifokorlarga jamoat tashkilotlari vakillariga o'z dardlarini aita oladigan bo'lishsin undan keyin prokuror oldiga ham borishadi albatta ukraina bosh prokurori ofisida tashkil qilingan ishchi guruh jabrlanuvchilarning guvohliklarini va rossiya harbiylari tomonidan jinsiy zo'rlanish faktiga doir dalillarni to'plash bilan shug'ullanmoqda yig'ilgan materiallar jumladan xalqaro sudga ham taqdim etiladi xalqaro sudda rossiyaga ya'ni bosqinchi mamlakatga qarshi ish yurituvga berilgan bu degani da mazkur dalillarni personal ya'ni muayyan askarga qarshi qo'llashdan ortiqroq imkoniyatga egamiz zo'ravon askarlarni fosh eta olsak juda soz fosh eta olmagan taqdirimizda ham bu ma'lumotlar holatlar va dalillardan rossiya armiyasi ukraina hududida alohida jinoyatlar sodir etganligi faktlarining tasdig'i o'laroq foydalanishimiz mumkin xalqaro qonunchilikka ko'ra harbiy jinoyatlar hech qachon eskirmaydi binobarin ukrainadagi urush davrida jinsiy zo'rlangan shaxs bu haqda bir necha yildan so'ng davo ishi qo'zg'atgan taqdirda ham aybdor jinoiy javobgarlikdan qutula olmaydi